Assalomu alaykum do'stlar, kanalimiz aziz obunachilari. Ikkinchi chorniy kassa, главный priz $70,000. Andijon Bulovoshi. Hammalarga shunday kunlar nasib qilsin aziz obunachilar. Hammalar bilan katta prizlarda xonadonlarga borib mehmon bo'lish nasib qilsin akalar. Hammalarga omad, albatta hammalarni chempion qilamiz akalar. Aka-uka rozgirish o'yini haqida ma'lumot bering. Assalomu alaykum do'stlar, kanalimiz aziz obunachilari. Aka-uka rozgirish o'yini 5 yildan beri faoliyatimizni olib boramiz. 5000 ga yaqin katta mashinalar topshirdik va 4000 ga yaqin katta pulli yutuqlar topshirdik. Aka-uka o'yinida ishtirok etish uchun nima qilish kerak? Aka-uka o'yiniga ishtirok etish uchun YouTube'ga kirasizlar, Aka-uka rozgirish deb yozasizlar, biz videolarimiz chiqadi, kommentariyasiga o'tasizlar, original Telegram kanalimizni kirib bitib qo'yamiz. Ustiga bosasiz, avtomatik biz Telegram kanaliga o'tib ketasizlar. Telegram kanalda nimalar bor? Telegram kanalda akalar qaysi turlarga start beryapmiz, nimalar qo'yyapmiz, qaysi shotlarga pul o'tkazish kerak, podrobniy hammasini qo'yib boramiz. Telegram kanalingizda yana ham soddaroq izlash yo'li bormi? Akalar, Telegram kanalda yana ham soddaroq yo'li yozib olinglar. +7 934 000003 ga salom deb yozasizlar, sizlarga original Telegram kanalda tashab berishadi. Agar men Telegramga kirib aka-uka rozgirish deb yozsam, sizlarda original kanalinglar topa olaymanmi? Akalar yo'q, bizdan hech qachon Telegramdan istamanglar, Telegram kanalimizni faqat YouTubedan istaysizlar. O'yinda ishtirok etish uchun qaysi davlatdan turib ishtirok etsam bo'ladi? Akalar, faqat Rossiyada yurgan, musofirda yurgan aka-uka opa-singillarimiz ishtirok etadi, Sberbanki bolalar ishtirok etadi. Sizda Sberbank yo'qmi? Siz o'zingizga bironta bir tanishingiz bilet olib bersa bo'ladi. Faqat bitta chekda bitta Telegramdan yuborsanglar bo'ldi akalar. Siz aytgan silka bo'yicha pulni yubordim. Chekni qayerga yuboraman? Akalar, biz aytgan silka bo'yicha pulni yuborgan bo'lsanglar, ikkita nomerimiz bor. Yozib olinglar. 2 milliy turga +7 934 000003 ga yuborasiz. Agar katta turlar bo'lsa, 7000, 7500, 5 milliy tur bo'lsa, yozib olinglar. +7 934 000003 ga yuborasizlar. Sizlarga bilet yozib berishadi. O'yinda ishtirok etdim, bilet oldim va menga pulli yutuq yoki podarishni bilet chiqdi. Nima qilaman? Akalar, sizlar mayda pul yutgan bo'lsanglar, Telegram kanaliga o'tinglar. Yutuqlar uchun degan nomer qoldirib qo'yganmiz. Telegram nomer. O'tasiz va yozasiz. 39-turda palonchi raqamiga 6000 euro bo'lib yutdim deb turib, pastiga kartaga ulangan telefon nomeringiz, ism, familiya, kim deb chiqishini, podrobniy yozib qo'ysanglar, 3 kundan 4 kungacha sizga pulingizni o'tkazib beradi. Yo bo'lmasa bilet olmoqchi bo'lsanglar, sizlar bilet olgan raqamingizga yozib qo'yasizlar. Men 39-turda palonchi raqamiga 6000 chiqdi, menga bilet beringlar desanglar, sizlarga bilet yozib beriladi akalar. Podarishnikda ham shunday akalar. Podrobniy yozib qo'yasizlar. Men 39-turda palonchi raqamiga podarishni yutdim deb yozib qo'ysanglar, bilet olgan raqamingizga sizlarga podarishni raqaminglarni yozib berishadi. Katta yutuq yutgan bo'lsam nima qilaman? Katta yutuq yutgan bo'lsanglar, 10 kun ichida o'zim aloqaga chiqaman, qayerdan olishingizni aytaman, yo bo'lmasam xonadoningizga borib topshirib kelamiz akalar. Omadli akaxonlarim, qadri bukilmas ukaxonlarim, joningiz toshdan bo'lsin qadrdonlarim, musofirda yurgan jon jigarlarim. Ey aka, siz bilan birga doimo quvonchlar olib kelar sizga. Aka, siz bilan birga xonadoningiz quvonchi biz bilan birga. Aka, siz bilan birga doimo quvonchlar olib kelar sizga. Aka, siz bilan birga xonadoningiz quvonchi biz bilan birga. Assalomu alaykum. Sizlar charchamayapsizlarmi? O'zingizlar sog'misizlar? Ketdingmi? Yuring. Rahmat. Nima kelmayadi? Endi Yana pul top dedingizmi? yo'q. Hozirgina haligisi bor ekan. Assalomu alaykum. Sizlar charchamayapsizlarmi? Assalomu alaykum ona. Sizlar sog'lig'inglar yaxshimi? Charchamayapsizlarmi? Sizlar. Qani kelinchi ota? Onamga Mana shu onam bo'ladi, bu ham qaynam bo'ladi, bolalarim. siz bu yoqqa keling endi. Onamga topshiramiz-da. Ona tuzingmisiz? Yaxshi. Sog'ligingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Ha, rahmat. Biz ham sekin keldik. Assalomu alaykum. Tuzingmisizlar? Sog'lig'inglar yaxshimi? Biz aka-uka jamoasi 5 yildan beri faoliyatimizni olib boramiz. 5000 ga yaqin katta mashinalar topshirdik. Xonadoniga olib borib berdik.
4 mingga yaqin katta shunday pullarni xonadoniga olib borib chempionlar chiqardik. O'zim olib boraman. Bu akamiz ikkinchi chorniy kassa glавный priz $70 ming g'olibi bo'ldi. Mana aziz obunachilar, ikkinchi chorniy kassa glавный priz $70 ming. Andijon Buloqboshi Shoh Yulduz MFga keldik. Shoh Yulduz MFga keldik. Mana akami inilarini qo'llariga tashlayapmiz. Tabriklayman ona. Doim sog' bo'ling. Tinch bo'ling bolam, tinch bo'ling. Hamisha omadinglarni bersin. Aytganingiz keldi. 9-ga kiryapman men. Aytganingiz keldi. Xudo bolamga ham omadini bersin. Mana o'sha yoqqa borgan ekan. Mardovasini baland qilsin, mana sizlar bilan o'ynab mana bo'pdik. Rahmat, rahmat. Aytganingiz kelsin. Siz yoshingizga yurib, kirib yurish nasib qilsin. Bo'ldi. Allohu akbar. Chaqangiz bilan tinch bo'ling bolam. Hamisha tinch bo'ling. Hozir o'taman. Tinch bo'llaring bolam, tinch bo'ling. Duo qiling endi musofirlarga. Musofir emaslar. Amin omadlaring bersin. Keyin kechir ketmas davlatlardan ato qilsin. Hamisha yurt ustida shunday yuraverlaring, omadlaringni qo'shib bersin. Bolamizni ham topganiga Alloh barakasini bersin. Yaxshi kunlarga asqatsin bolam. Rahmat, niyatlaring yetlaring bolam. Birlaring ming bo'lsin. Yigit pillar qo'llasin, yo'llaring ochiq bo'lsin, ishlaring ilgari. Allohu akbar. O'zingizga ehtiyot qiling. Rahmat, rahmat. Umringiz Doim sog'misiz? Nima deyishdi bular? Siz nima deb aytishdi buni? Ha. Bari onam aytgandir bari. Albatta. Doim xursandchilik bo'lsin. Rahmat. O'zingizga ehtiyot qiling. Rahmat. Doim shunday yosharib yuraveringlar, shular Rahmat, duo rahmat qilib. bolam. O'zingizlarga ehtiyot qilinglar. Rahmat bolam. Assalomu alaykum. Sizimsiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Bu yer qayer? Bu yer mana Shoh Yulduz jamoa xo'jaligi. Mana eshitib juda xursand bo'ldik. Qolgan shu qatnashchilarga ham yana omad tilaymiz. Hammalari rozi bo'lsin. Juda ko'pchilik bunga harakat qilgan. Bularda hammalari rozi bo'lsa, Alloh mana shunaqa kunlarda ularga ham nasib qilsin. Sog' salomat ota-onalarning oldiga kelib, shu xursandchilikda yana ular ham sizlar bilan uchrashib, mana shunaqa kunlar ularga ham nasib etsin. O'zingizga ehtiyot qiling. Doim sog' bo'lsin. Rahmat. Bu aziz obunachilar akami otalari bo'ladi. Bari telefon qilganda bir hayajon bo'ldimi? Albatta. Uxlay olmadik kechasi. Rostdanmikin o'zi ham yig'lab. Endi buni bu yog'iga yana ham uxlayapmiz. Xudo xolasa. Doim sog' bo'ling. Assalomu alaykum ona. Sizimsiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Akamiz ismi nima edi? Kozim akam nima deb telefon qildi? Bari Onajon, men ham shunaqa yutuqlarga yutuqqa erishdim deb yig'lavordi. Biz ham uni eshitib yig'lavordik. Mayli, o'zlariga nasib qilsin, yangi uylariga nasib qilsin, barcha musofirlarga nasib qilsin ilohim, yaxshi kunlariga nasib qilsin. doim sog' bo'linglar. Doim ishinglar bardavom bo'lsin ilohim. Aytganingiz kelsin. Doim sog' bo'linglar. Shunday inoq bo'lib, baxtli bo'lib yuraveringlar. Shular duo qilsangiz hammasiga erishadi. Rahmat aytganingiz bo'lsin. Bu kimi bo'ladi? Bu yoqqa ukam qizlar, jiyanim bo'ladi. Qarang, keling, ona, bitta suhbatingizni olay bari sizdan. Assalomu alaykum. Sizimsiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Kim bo'lasiz? Men xolajonisi. Bari eshitgansiz, onam aytgandi. Albatta xursand bo'ldik. Sizlarga ham rahmat. Shunaqa lotereyalarni, musofirdagilarni xursand qilamiz deb tashkil qilgan ekansizlar. Jiyanimiz shunday yutuqlarga erishgandan juda xursand bo'ldik. Allohim barchaga shunaqa kunlar nasib qilsin. Bundan buyog'i ota-onalarini, mana buvajonlarini shu o'zi niyat qilganidek hajlarga olib borsin, o'zi o'ylagan chiroyli to'ylarini qilsin, uylarini qilsin. Shu yaxshi kunlarda hammamiz birgalikda qatnashaylik sizlar boshchiligingizda. Sizlarga ham ishinglarga rivoj bersin. Alloh omadinglarni bersin hamisha. Barcha musofirdagi jiyanlarim qatori musofirdagilarda Alloh omadini bersin. Alloh panohida asrasin avvalo. Hamisha tinch bo'linglar. Rahmat. Sog' bo'ling sizdan. Juda xursand bo'ldik. Juda xursand bo'ldik. Unchalik keling endi suhbatingizni oling. O'zim ham boraman. Assalomu alaykum. Sizimsiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Kim bo'lasiz siz? Men ham aksi bo'laman. Bay, otam aytgandi. Eng katta rahmat. Nima dedi? Shunaqa xursandchilik deb qoldi. Allohga behisob shukr. Shunaqa xursandchilik. Shu munosabat bilan avvalo sizlarni ishinglarga, shu mana ko'pchilikni xursand qilib, boshqa qilib yurgan sizlarga rahmat. Alloh omadinglarni bersin avvalo sizlarni. Shu musofirda yurganlarni barchasiga Alloh shu kunlarda nasib qilsin. Shu yaxshi kunlarda oila a'zolari bilan xursandchilikda qilib, yaxshi niyatlar bilan
sizlarga ham duo qilib bersin. Alloh har bandani omadini bersin. O'zbek teatrining yana ko'rishaylik. Assalomu alaykum. Kim bo'lasiz siz aka? Jiyani bo'laman. Va eshitganmiz, eshitgan. Telefon qildi, birinchi telefon qilib. Xursandchilik. Tabriklasang narsa aytaman, nima desam aytaman deb qo'l tabriklayman. Shunaqa 70 ming dollar yutup oldim dedi. Hammaga nasib qilsin dedi. Shunaqa ko'z yosh bilan jiyan dedi, men boraman albatta shunaqa dedi. Hammasiga haligi xursandchiligini sig'dira olmadi. Hamma anaqaga yetsin. Musofirdagilar ham avvalo Alloh saqlasin har bandani musofirda yurgan hamma oshna-og'ayni, tanish bilish, tanimagan birodarlarni hammasini Allohim o'zi saqlasin. Balo qazodan boshqadan o'zi saqlasin. Shunaqa Allohim hamisha shu musofirdagilarni ham shunaqa xursandchilik kunga yetkazsin. O'zbek teatrining ismingiz nima edi? Sardorbek. Sardor aka, sog' bo'ling. Yana ko'rishamiz. Xudo xolasa inshaalloh. O'zbek teatri. Assalomu alaykum. Sizimisiz, sog'ligingiz yaxshimi? Charchamayapsiz. Siz kim bo'lasiz? Men mana shu bolalar tog'asiman, mana shu turganlardan. Mana ikkalasi opamda. Nima deyishdi? Onalarim bari aytishgandi. Rahmat, juda ham xursand. Shu yutuq chiqqandan beri keyin hammasi xursand xudosi. Bularning umriga rizqiga rizq qo'shildi xudo xolasa. Sizlarning yutuqinglar uchun. Men hamma shu Rossiyadagi musofirda yurganlarga uzoq umr, sihat salomatlik, tani joni sog' bo'lsin. Mana shunday yutuqlar hammasiga nasib o'zi aylasin. Hammamizni shunday bu yutuqlar mana shunaqa tinchlikda, shu tinchlik uchun hammasiga yarashadi. Shunaqa narsalar yarashadi. Sizlarga ham omadinglar bersin. Mana qancha mashinalar yutyapti. Hammasi shu sizlarni halol qilayotgan xizmatinglar uchun bo'lyapti shu narsa. Hamma xursand sizlardan. Bundan ham ziyoda bo'lsin. Kishilarga Alloh hamisha hammasiga barakatlar ato qilsin. Alloh akbar. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Doim yana ko'rishaylik. Mana aziz obunachilar, ikkinchi o'rin egasi Glавный priz $70 ming. O'z xonadoniga olib kelib berdik. Albatta hammanglarga shunday kunlar nasib qilsin. Hammanglar bilan katta prizlarda xonadonlarda borib mehmon bo'lish nasib qilsin. Sizlar bilan biz Aka jamoasi biz kuzatishni davom etinglar. Albatta hammanglarni chempion qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammanglarga omad. Rahmat sizlarga. Assalomu alaykum hammaga, Rossiyada ishlayotgan musofirlarga salom. Biz ham Rossiyalarga borganmiz. Ukam shunaqa chiroyli bir yaxshi summa yutib olgan ekan. Omadini bersin, yutmaganlar yutsin. Bu akalarimizga ham omadini bersin, halolidan bersin. Hammaga omad tilaymiz. Hammaga qulluq bo'lsin. Yana yutuqlar nasib etaversin. Qulluq bo'lsin yana. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, xush kelibsizlar bizni xonadonimizga. Mana akam bo'ladi, qaynakam. Biz bu yutuqdan juda minnatdormiz. Shu ishni taklif qilgan jamoatga o'z minnatdorligimizni bildiramiz. Barcha musofirlarga shunday xursandchilik kunlar nasib etsin. Allohim hamisha ishinglarga rivoji bersin. Kozim omadingni bersin bolam, yana ham bundan ko'p pullarni yutgin. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Shunaqa bizni musofirda yurgan yigitlarimiz shunday xursandchilikda bitta ular emas, hattoki begonalar ham xursand bo'lib ketdiki, avvalo sizlarga rahmat. Shunchalik tashkillashtirgan jamoaga rahmat. Ularni ham omadini bersin. Shunchalik odamlarni koriga yaraydigan, necha yillab ishlab topa olmaydigan mablag'lar bilan shularni xursand qilganinglar uchun sizlarga eng avvalo sizlarga katta rahmat. Hamisha shunday elni, yurtni xizmatida, insonlarni xursand qilish xizmatidan hech ham charchamanglar. Hamisha shunday yuringlarki, sizlarni hattoki kichkina bolalar ham ko'rganda aka deb yuguradigan, sizlarni ko'rganda televizorlarda, telefonlarda ko'rganda ham otinglargacha biladigan darajada shunday taniqli inson bo'lib ketinglarki, hamma tanisin sizlarni. Bitta jiyanim Kozimjon nimasi kerak bo'lsa, butun ahli musulmonni qo'llab-quvvatlayapsizlar. Sizlarga ham omadinglar bersin. Hamisha shunday charchamanglar. Shunaqa mehnatlarda orzu-havasini ko'ringlar, rohatini ko'ringlar sizlar ham. Rahmat, mana shunchalik qadam bosib kelyapsizlar. Qadaminglarga hasonat bo'lsin. Shunchalik rahmat. Buni hattoki kerak bo'lsa topa olmaymiz. Necha yillab mehnat qilsak ham bunchalik mablag'larga erisha olmagan insonlar ham bor. Rahmat shunchalik bir deganda ularni kerak bo'lsa O'zbekistonda ichida ham shularni tashkillashtirishinglar so'rab qolaman. Xohlovchilar ko'p. Xohlovchilar ko'pda, masalan, tashkilotlarda ishlab, xuddi shu Rossiyadagilarga o'xshab o'ziga anaqa qo'yib, ishonib turib o'ynaydigan, ishonib sizlar bilan muloqotda bo'lib shunaqa mukofotlar olishga harakat qilib
omadlarini sinab ko'radiganlar ko'p. Sizlarda ham omadinglar bersin. Rahmat katta. Qadaminglarga rozi bo'linglar. Mehnatinglar rohatini ko'ringlar sizlar. Mashinchalik xizmatinglarga rozi bo'linglar. Avvalambor assalomu alaykum aka. Bizni xonadonimizga xush kelibsizlar. Bu o'yindan yutdik. Mana xursandchiligimiz barchamizga mana barobarday bo'lyapti. Akamiz shunday yutuqlarga erishdi. Musofirda yurgan insonni musofir tushunadi deb, misol musofirda yurgan insonlarda barchasiga shunday yutuqlar erishishiga biz tilakdoshimiz aka. Bunaqa yutuqlarga ko'p erishsin. Misol hammasi erishsin. Shu pul tikib, o'ynab, hammasi misol ishlab, peshona teri qilib turib pul kiritishyapti bunga. Biletlar sotib olishib, barchasiga shunday yutuqlar erishsin. Barchasi shunday yutuqlarni yutib, oila a'zolari bilan xursandchilikni ulashsin. Rahmat deymiz aka.